Bunaqasi bo'lmagan. 100 dollar beraman menga 1 soatda Buxoro chosh qilishni o'rgatsangiz. 200 dollar ber, bir soatga o'rgataman. Boshladik. Ona, birinchi qozonga nima solamiz? Qozonga birinchi nazar sol. Ana uylarda ortiqcha 1 kilo suyali go'shtli bo'lsa, tashlab yuborishga shoshilmanglar. Aynan shunaqa go'shtdan biz osh tayyorlab ko'ramiz. Qaynab turgan zig'ir yog'iga go'shtlarimizni solib, piyozimiz to qizargunicha aylantirib olamiz. Ketidan sabzi, no'xat, mayiz, zira, tuz va suv solamiz. Tagini biroz baland qilib, ta'mi uchun chesnok qo'shamiz. Dadam bilan turmush qurganingizga necha yil bo'ldi? 4 yil bo'ldi. PUBG Mobile esa 7 yoshda. 3.7 yangilangan versiyada endi siz nazorat nuqtasida jamoa bilan rasmga tushishingiz, shuningdek, vaqtni to'xtatish qobiliyatidan foydalanib, ma'lum bir holatni mustahkamlash va resurslar olish ham mumkin. Bundan tashqari kolleksion buyumlar qo'shildi, jumladan noyob Reversive Clinic, u zo'r maxsus effektlar beradi va eksklyuziv emotsiya ochadi. Shuningdek, hozir Navruz eventi o'tkazilmoqda. Topshiriqlarni bajarib, tematik sovrinlar, avatar va ramkani yutib olishingiz ham mumkin. Voy dod. Ana, azizlar, Buxorochi oshimizga qazlari bilan. Marhamat.